Assalomu alaykum, qadrli Grahaus muxlislari, mushtariylari. Bugun sizlarga ozgina ko'chatchilik borasida bir video olishni tashkillashtirdik. Mana issiqxona sharoitida bahorgi mavsum uchun ko'chatlarni yetishtirish haqida bir darslik bo'ladi degan umiddamiz. Mana bu oldimizda 9 gun stakanchiklar, bitta yashida maxsus substrat tarkibi 3 chili bunga bir chili turpoq qo'shilgan. Bu stakanchiklarda ham shu nisbatda, bu yashillarda ham shu nisbatda. Demak, bahor mavsumi ham yaqinlashib kelib qoldi. Urug'lar tashlanadigan payt boshlandi, davr boshlandi. Shu urug'larni tashab, chiroyli ko'chat chiqarishda hozirgina bo'lsa ham sizlarga yordam bo'ladi degan maqsadda olinayotgan bu videoni olyapmiz. Demak, hozir Enzazadan kompaniyasidan Satus kompaniyasidan bir necha urug'larni tanlab oldik. Ular ko'rib turganingizdek, mana bu yerda bodring, pomidor ochiq dala uchun, balg'ari ochiq dala ham issiqxona uchun va baqlajon navi gibridi tan. Hammasi gibrid bular. Ham ochiq dalaga eksanglar bo'ladi, ham issiqxonaga eksanglar bo'ladi. Demak, stakanni oldik. Uni maxsus substrat bilan to'ladik. Maxsus deganim sababi o'sha go'ng bilan turpoq maxsus nisbatda olingan. Sizlar xohlasangiz, bu yerda biogumus bilan turpoqni ham aralashtirishingiz mumkin. Biogumus turpoq kakavit qilishingiz mumkin, ozgina torf qo'shishingiz mumkin. Torf kakosdan qo'shishdan maqsad buni solishtirma og'irligini yengillashtirish. Ya'ni havo alishini yaxshilash, bir rixli substrat qilish. Bu yerda endi hozir unga imkoniyatimiz bo'lmagani uchun go'ng turpoqli substratda ishimizni boshlaymiz. 3 qatordan stakanchiklar taxlangan, har birtasi 80 tadan bo'linma deymiz. Betga substrat solingandan keyin avvalam issiqxonaga substratni olib kirganingizdan keyin go'ngni bu issiqxona haroratiga ko'tarib olishiga qo'yib berishingiz kerak. Ko'chada minus temperatura bo'lsa, ichkariga olib kirib uni darrov solib, urug'i tashlasangiz, bu juda katta xato bo'ladi. Buni harorati to o'sha 18-20 gradusga cho'kunda oshqa chiqmaguncha urug' qimirlashi juda qiyin bo'ladi. Ya'ni rivojlanishi qiyin bo'ladi. Shuning uchun doim shu xatolikdan qochish kerak. Biz o'zimizdan tajribamizda bunaqa ishlar ham bo'lgan. Ko'chada -10-15 bo'lgan go'ngga olib kirib, darrov taxlab, shoshilishda urug' tashlaganimizda 10-15 kunga ham surilib ketgan urug'larni unib chiqishi. 10-15 kunga surilib ketdi degani bu urug'da unishidan oldin chirib ketish shansi juda ham ko'p edi degani. Shuning uchun bu xatoni qilmanglar, doim issiqxonaga oldindan olib kirib qo'yinglar. 5 kun, 1 hafta, 8 kun ichkarida issiqxonada dursa, substrat harorati ko'tariladi, urug' joyiga qo'yilganda darrov rivojlanishni boshlaydi. Demak, o'sha issiqxona haroratiga substratni solib oldik. Keyin uni albatta yaxshilab namlaysizlar. Mana ko'rilayotganingizdek hammasi nam. Mana undan keyin bizani ko'chatxonamizda maxsus mana bunaqa moslamalar bor. Marker deymiz biz uni. Mana marker urug' tashlanadigan joyi belgilab beradi bizga. Eng muhimi ko'rib turganingizdek uni chuqurligini belgilab beradi. Mana ko'ring, qarayli e'tibor berib qarasanglar, mana mana shu 10 mm chuqurligini bizga tashkil qilib beradi. Mana men hozir uni qanaqa ishlatiladi ko'rsataman. Marhamat, mana. Ozgina kuch bilan bosib bir aylantirib olinuriladi. Bu yerda chuqurcha qolaveradi. Urug' tashlash uchun chuqurcha hosil bo'yapti. Albatta bu stakanchikni markazida bo'lishi kerak, qoq o'rtasida bo'lishi kerak. Shunda ko'chat ham sifatli bo'ladi, ham bir chiroyli ko'rkam ko'rinishda bo'ladi. Mana. Ozgina kuch bilan bosib qoldi. Mana ko'rganingizdek har bittasida chuqurcha paydo bo'ldi. Buni qilishdan maqsad o'sha urug'larni bir xil chuqurlikda tashlash. Buni juda ahamiyati katta. Ko'pincha buni bunaqa teshiklarni qo'lda qilinardi oldin bir paytlar. Cho'pda ham qilinardi. Har xil chuqurlikda bo'lib qolgandan keyin urug'lar har xil bo'lib unib chiqadi. Bittasi 5-chi kuni chiqib ketsa, ikkinchisi 8-chi kuni chiqib keladi. Bu oradagi 3 kun, 4 kun, 5 kun tafovut keyin ko'chatni bo'yida ko'rinib qoladi. Ma'lum bo'lib qoladi, ko'rinishga ega bo'ladi. Baland past bo'lgan bir noxush ahvol bo'ladi. Shuni minimumlashtirish uchun shunaqa anaqani riski mana shu narsadan foydalanishinglarni sizlarga maslahat beraman. Bu bizda temirdan yasalgan shart emas, oddiy bir sinib ketgan ketmon dastasidan ham ana yasab qo'yamiz, uni ham ishlatamiz biz ishlar qaynagan paytda. Undan ham foydalansanglar bo'ladi. Demak, markerda hamma teshiklarni tayyorlab oldik. Endi urug' tashlasak ham bo'ladi. Mana Enzazadan kompaniyasini Rumini degan
bodringni gibridi. Uni uzunligi 10-12 cm bo'ladi. Rangi juda ham chiroyli, yaltiroq glans mevasi ko'rinish beradi. Bozorga juda ham tarilga solamiz. Mana urug' ko'rinishi, mana bu formada. Men e'tibor berayotgan bo'lsangiz, urug'i o'tganim yo'q, to'g'ridan to'g'ri tashayapman. Biron bir sabzavotchilik, ko'chatchilik hozir 15 yil atrofida shug'ullanayotgan bo'lsam, qaysidir davrda urug'larni o'tib ham qilganmiz, tashaganmiz. Lekin oxirgi 6 yil 7 yilda shu xulosaga keldikki, bu juda ham shart narsa emas ekan. To'g'ridan to'g'ri, to'g'ridan to'g'ri joyiga tashab, keyin namni normaga olib kelinsa, bir tekisda chiqish bo'lar ekan. Mana hozir ko'zingizlarni oldida men hozir tashlashni boshlayman. Bismillah. Urug'i shundoq yotqizib ketaveriladi. Boyagi markerdagi chuqurchaga. Iloji boricha markaziga. Mana yaxshi ko'rinish uchun mana bu ham tashlayman mana. Mana mana shunda bir donadan o'rtasiga tashab chiqqanman. Yotqizib chiqilyapti. Endi ochiq dala pomidoriga o'tamiz. Buni nomi gibrid nomi Barbur. Bu juda ham o'zini yaxshi ko'rsatyapti. O'zbekistonda hozir bir necha yildan beri ekiladi. Buni bu gibridni bir yaxshi xususiyatlaridan biri shundaki, virus kasalliklarga chidamliligi bo'yicha bu 3 xil virusga chidamlilik berilgan bu gibridga. Shuning uchun buni ko'p dehqonlarimiz yaxshi ko'rishadi. Yirik sort, rangi juda ham qizil, to'q qizil bo'ladi. Mana urug'larni ko'rinishi. Urug'i rangi boshqacha ham bo'lishi mumkin. Protravka qilingan doriga qarab. Mana buni ham ko'rsatib beraman. O'rtasiga tashlayapman. 1 2 3 Har bittasiga bittadan urug' tashlab chiqilinadi. Bu pomidor urug'i mayda bo'lgani uchun ozgina mayda ish bo'ladi. Bu Vernus degan gibrid, bu Satus brendi ostida yaqinda sotuvga qo'yildi. Agrohaus do'konlaridan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek juda chiroyli formaga ega bo'lgan yupqa pochoq, balg'ara. Ochiq dalaga ham eksa bo'ladi, issiqxonaga ham qo'rqmasdan eksa bo'ladi. Chidamlilik darajasi juda ham yaxshi. Urug'lari juda ham yirik-yirik. Balg'ar urug'ini ham tashlashni boshlaymiz. Bismillah. Bu urug' ham o'tilgani yo'q. Ko'rib turganingizdek qup-quruq holda mana hozirgina pochkani ochib tashlayapman. Nihoyat mana baqlajon urug'iga ham yetib keldik. Bu Bonito nomli gibrid ochiq dala issiqxona uchun to'liq mos keladigan Satus brendi ostida sotuvga yo'lga qo'yildi. Buni ham ochamiz. Mana urug'lari ko'rinishi. Urug' tashlashni boshlaymiz. Bismillah. To'qijigarning yaqin ekan, shuning uchun turpoqqa tushganda ozgina ko'rinishi qiyin bo'yapti. Shunga qaramay harakat qilamiz sizlarga buni ko'rsatishga. Stakanga ko'chat tayyorlash afzalliklari shundaki, ko'chat tez tayyor bo'lgandan keyin o'rib dalaga yoki issiqxonaga o'tkazilgandagi ko'chat o'zini tashlash hollari, stress hollari juda ham kam bo'ladi. Yerda mamunga o'xshagan yashillarda sochma qilib tayyorlaganingizda ko'chat sug'urib olasiz, ildizlari ochilib qoladi. Yuvorib dalaga ekkanimizdan keyin ozgina shtorki o'zini tashab turadi. Stakanda tayyorlangan ko'chatlarda unaqa narsa bo'lmaydi, u hol bo'lmaydi. To'liq o'zini tutib, ekkan kunidan boshlab rivojlanishni boshlaydi. Shuning uchun men o'zim ko'p maslahat beraman, tavsiya qilaman sizlarga. Stakanda ekilgani maqsadga muvofiqroq. Qo'limda hozir mana Romini bu bodring urug'lari ko'rib turganingiz oldimda yashil turibdi.
Saçma qilib chiqarsa ham bo'ladimi bodringni degan savol tug'ilishi tabiiy. Ko'p katta ko'chachilar qish kunlari bu usulni ham qo'llashadi. Biz o'zimiz ham ko'p qo'llaganmiz. Bodringni ham chiqarib turib, keyin uni stakanchikli pikirovka qilish ham mumkin. Bemalol, buni hech qilib bo'lmaydi degan joyi yo'q. Mana ko'rib turganingizdek xuddi shu substrat markerda joy ochib olganmiz. Mana orasi 5 sm qilingan. Chuqurligi buni ham o'sha o'rtacha 1 sm'da marker urib chiqilgan. Bunga endi urug'i qo'lni olib turib, juda ham sekinlik bilan kam-kamdan tashab chiqilinadi. Orasini ochiq qilib. Ko'p tushib ketish kerak emas, zich bo'lib qolish kerak emas. Xo'sh. Sal qo'limda urug' ko'payib ketdi. Keyin zichroq tushib qolgan joylarni ozgina barmog'imiz bilan yoyib yuborishimiz mumkin. Taxminan shunaqa bo'ladi. Xo'p, mana bu joylarni yoyib yuboramiz. Qazini oralarini ochib qo'yamiz. Mana bitta ham zichroq tushib qolgan joy bor ekan. Zich tushib qolishda qochish kerak. Sekin-sekin qilinsa, qo'llar ham o'zi kelib qoladi. Keyin bir tekisda tashlash mumkin bo'lib qoladi. Demak, bu bodring romini gibridimiz. Ana endi buni urug' tashlab bo'lingandan keyin keyingi etap ustini ko'mish. Ko'mishni quyidagicha bajarsanglar bo'ladi. Xohlaysizlar ustidan go'ng sepinglar. Olib tayyorlab, xohlaysizlar barmoq bilan surib, ikki tomondan surib, ozgina zichlashtirib, ketilaveriladi. Biz ko'pincha mana shunday qilamiz, bitta. Bizning ko'chatxonamizda ikkita yonidan tortib, zichlab qo'yamiz. Ana urug' xolisa tashab bo'ldik. Urug' yer bag'riga tushdi. Ozgina zichlab qo'yish esdan chiqmasin, havo qolib ketmasin. Ana oxirgi qatori. Shu 1 sm chuqurlikda yotsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ayniqsa bodringda shu narsaga e'tiborli bo'linglar. Bodringda 1-2 ga 12 mm, 14 mm ga tashlasam juda ajoyib bo'ladi. Yaxshi, to'g'ri bo'ladi. Lekin pomidor, mayda urug'li balg'arilarda shu 10 mm ga tashlashingizni maslahat beraman. Mana bu tayyor. Suv berish uchun. Ana bu urug'larni ham tashlab bo'ldik. Bu baqlajon urug'i edi. Valito. İki tarafida bir tekista qilib, buni tortamiz. Urug' ko'tarilib ketish kerak emas. Ozgina bostirib qo'yamiz. Albatta bu yana ustiga suv berilganda namlash uchun yana ozgina go'ngi bosib zichlashtirib beradi. Ana bu ham tayyor. Endi stakanchikdagi urug'larni ustini yopamiz. Bitta xuddi shu substrat o'zidan foydalanish mumkin. Asosan biz o'zimizga vermikulitdan foydalanamiz. Hozir vermikulitimiz qolmay qolgani uchun xuddi mana substrat o'zi bilan urug'i ko'mishni boshlayman. Mana marhamat, jiddiy qarab tursanglar.
tekis qilib qo'yib ketaverasiz. Juda sodda, lekin to'g'ri va qisqa. Marhamat. Xuddi shu jarayon shunday davom etishi kerak. Urug'lar ko'milgandan keyin uni namlash protsessi boshlanadi jarayoni. Mana maxsus garden lekalarda azgina birdan bo'ktirib tashlash kerak emas. Turpoqni bostirib. Shunda suv berishimiz kerakki, urug' to'liq namlanishi kerak. Yashikka ham beraman. Mayin qilib pastdan beriladi. Ko'rib turganingizdek, urug'larni yaxshilab substrat bilan qo'shib namlab bo'ldik. Endi unuchali bir tekis yaxshi bo'lishi uchun issiqxona bo'lishiga qaramay, men ustini agrovolokno bilan yopish maslahat beraman. Mana qo'l ostimiz tayyor turibdi. Buni tortamiz. Bu damli yo'qotmaslik uchun. Nam unuchalik paytida unish paytida yetarli bo'lsa urug'lar bir tekisda chiroyli unadi. Hozir endi bu bugungi ish tugadi, xudo xolasa. Endi har kuni ozgina ustini ochib, ko'rib turamiz. Mabodo kulli qizib, namli qochgan bo'lsa, yana ozgina suv berib turib, keyin yana ustiga yopib, bu agrovolokno tortib yopib qo'yaveramiz. Buni unga qilsa ham bo'ladi, lekin agrovolokno unga nisbatan ancha ustunroq narsa. Shuning uchun shundan foydalanganingiz ma'qul. Mabodo polietilen plyonka bilan yopsanglar, unda albatta ustidan bo'zam tashlab qo'yish kerak.